Klassikoni jinnisi bo'ladi. Visca Barça, Visca Catalunya. Oh, sani upavorig'ini. Ona, topgan qizingiz Barsani fanati ekan-u, mahallada qandoq bosh ko'tarib yuraman? Bola, mana qayerdan bilay? O, Real qop-qop va'dani berganda tuzukroq mahrni berolmadingiz-u. Kecha 3:02da qayerda edingiz? Yamanni bog'chadan olishga bordim. Ishonganlaring, bog'cha bolalari-yu. Hah, o'sha bog'cha bolalari sizdan ko'proq pul topadi. Eringga gap qaytarma. Nima qilvoz? Ishtonni ko'taryapman. Yarashmaydi deriyapchiligi unaqa yurish. Voy. ¿Y qué fue? No hiciste nada O'ynashini qarang buni. pa' hacerle. E, bilib qo'y, yaxshi ot keyin chopadi. Shu paytgacha eshak ham topgan bo'lardi. Real bilan Barsani kallasi bitta qozonda qaynamay ekan. Bosh olib ketaman. Ha, keting. O'z chempionatdan ham chiqib ketdinglar. So'nggi umidimiz bor. Yo nomimiz chiqadi, yo.